Besh olti marta shu o'tirib qo'ysak. Yurmaganlarga ishtaha yo'q. Yurmaydi. Ovqat turgandan keyin hazm ham bo'lmaydi, o'ziga yarasha. Ustiga nimani tashlab qo'ying. O'zi olmasa olmasa. To'xtanglar. Yo'q, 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 hech narsa yo'q. Ber. Ay, yaxshi saproyam. Ha, yaxshi bo'ladi. Bu yaxshilikka qayd qilganiz. Shunaqa odatlari bor, net-net. Nima? Qaysi qayd? Ya o'sha bir dalilalar tushsami, chiqsa bir qusadi. Hozir dalillar tushadi. Nima qiling, oyi, choy beraymi? Sabr. Yo'qdim. Mushak to'miri to'miri. Qusganlar yaxshi, ichaylik keyin. Ha, o'sha. Yaxshi qildi qusganlar. Mana ushlab turibman, oyi, mana mana mana. Abdi. Mana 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 mana. Qo'limda. Ochkingizni olib tashlang. Bo'ldi, ko'p kuchanmang, bo'ldi. O'tadi. Bo'ldi. Atib oling, men tozalab kelaman. To'xtang. Ha, xo'p, ushlab turaman, oyi. Ushlab turaman. Ana oyi o'tirdi, bu o'tirdi. Ko'rdingmi? So'rak. Biraz aka nagruska kamroq berib oyoq bosyapti, unaqa ko'p emas. Bu asosiy maqsad hozir bo'g'imlardagi oyoqni polniy объемini shakllantirish. Bu orqaga sal tuslaning endi. Bo'ldi, orqaga tuslaning, ko'ynani. Yostiq bor, oyi, yostiq, yostiq. Suyanavering. Yo'q, yo'q, suyaning. Ko'zingizni yumib suyanavering. Suyaning. Sekin bo'ldi. Boshni ko'taringchi. Boshni ko'taring, bo'ldi. Mana. Mashalloh. Qusganlar yaxshi bo'ldi. Ha. Olib qo'y mani bu yerdan. Ha. Yoting. Bo'lmayapti, давлением o'lcha. Chetdaman bu. Bu o'zim chetdan, o'ylama. Yaxshi. Ha, mana mana shu yerdan. Dalini aytib. Kam kichkina dedi. Pastmi? Ana, yirtib olib qog'ozdan. Maryam chiqib ket, qo'rqma. Mana. Va ertadan qusmaydi, bo'ldi. Tana qoldi, yaxshi. Oylar joyimga. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'zni oching qani, mana qarang, qani. Bo'ldi. Ko'zni ochingchi. Yo'q, bir paytda maraman, yotaman. Ha, ko'zlariga qarang bitta. Baya qarang. Qarang dod. Ko'z, baya qarang. Ko'z boshingizni ko'taring. Boshingizni ko'taring. Oyoq ko'taringchi bir ikki. Voy, to'xtang. Normal, o'sha normal o'tib keladi adang. O'tirdingiz degani yurasiz degani. Shuni esdan chiqarmang. Mana bering. Tog'aram bering. Men. Men. Qachon yaqin o'qitaman? Ya o'zi shunaqa bir odatlari bor, boshlari aylanib qusib turadi. Вот это моя bor. Это потеря. Voy! Xudo. Alloh. Bunaqani qizim qilolmaydi. Voy be. O'zim kelaman, o'ylamang. Mana shunaqa bo'lasiz, chunki dalinasi o'ynaydi bu. Dalinadan emas, o'sha bitta turganlar bosh aylanib anaqa qildi. Olib keling, olib keling. Yerda tushsa Bir уже qon aylanadi-yu, yaxshi bo'lib qoladilar. Ha, o'shancha ko'proq tikib turadi. Siz ham masalan har bir bola uzoq 2 oy tinib yotsin, tursin. O'zim neurologiyada ishlayman-u. Ishlayman. Insulin shunaqa yotishadi, biz sekin-sekin o'tkazamiz. Qayerda insulin? Toshmi? Medsestramiz? Yo'q, Toshmidami? Rustam akamdami? Ana bo'limda Abdulaziz akamda. Rustam Bo'rish taniysan? Rustam Bo'rishlarmi? Rustam Arasov. O'shalarning bo'limida-da, o'sha reanimatsiyada men bo'limdaman. Rustam Arasov imunda bemorlar jo'natib qo'yadi. Qarga o'tirganda qusamanmi? O'zi Yo'q, yo'q, birinchi o'zi boshlash bir ikki marta bo'ladi. Rustam Bo'rish klientlari o'zi bo'ladi. Rustam Bo'rish o'zim balada. Ergash aka bor. Erali aka. Erali aka. Ha, klientlari. Zo'r. Men biza studentligimdan, 2-3-kursligimdan beri taniyman-da ularni. Rustam Bo'rish meni ishga kiritib qo'ygan, zo'r odam. Karda reanimatsiya bor, o'zim tashqari. O'shda bir 3 yil, 4 yil medbrat bo'lishgan. Yondir ishlaganmiz. Anaqadan 12-korpusdan yo 9-2 12-korpus, birinchi karda reanimatsiya. Ha, 12dan birinchi. Abdurahmon paytida eslalasmi? Abdurahmon O'shadan o'tib ketsa odam. Ha, taniysiz. Nima qilyapti? Ha, u Toshkentda doktorni taniyman. Hop, hop. Taniysiz, bu ham. U odamlarni birinchi olib keyin bular pulni hamma taniydi. Abdurahmon Serovich anaqadan ko'taraveradi. Undan keyin alimardon bo'ldi. Hozir ham alimardon, keyin Ravshan akam bo'ldi. Hammasi yaxshi. Kadarabasida Marat keldi desa bo'ldi, hamma bolasi uxladi. O'zim olib chiqdim. Ketdik bo'ldi. Sekin. Olim akam bu yerda tanasasiz. Olim aka o'zi mana shu mahallada turadi. Taniysiz Olim akam? Yuring. Mana deb bosing. Tillo xolamdan bosing. Ayoz bosing, ha. Yersan. Bosing. To'xtang, mana mana qo'limni ushlang, keling, ha. Bosing ana shunaqa. Ha. Bosing. Topilib ketdimi? Bosing buva. Bosdim. Bosing, oyoqda bosing. Aha. Ha, yotingiz. Hadi keling, to'g'ri. To'g'ri bering uni. Yaxshi. Tushib ketib qolmang faqat, ha, o'sha sal teparoq ko'tarib o'tiring. Voy, Oyoq transa. Mana ushlab turaman, ushlab turing. Aha. Suring, suraning o'zingiz. Qog'ozdan berasiz, qog'ozdan. Yaxshi, o'qib keling. Ovqat yeysiz, endi harakat bo'lsa, ovqat yaxshi-yaxshi yeysizlarmi? Kuchingiz yo'q, qo'ydi. Men Sapro kelyapti, anaqa emas bu. Qo'lim. Yo'q, o'ying o'zim. Yotdik. Ay, yotasiz hozir. Bo'ldi, yotqiza qoling. Bo'ldi. Orqamga qo'yinglar. Hozir, hozir. Keyin. Ketmasin pampers. Bo'ldimi? Ko'tarib. Ko'tlarni bitta ko'taring bo'ldi. Ko'tlarni ko'taring. Давай. Hoppa. Bo'ldi, endi sekin olaman bu yoqdan. Oyoqlarni ko'taring, mana bu yerga. Bismillahirrohmanirrohim. To'g'ri. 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 Bo'ldi, endi qusmaysan. Mana, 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 oy, mana. Yaxshi. O'tir. Birinchi kun keyin o'tira olmasin. Kapitalni ham qilish kerak ekan. Uni bir yaxshiroq ko'zlash ham bilmayman. Bo'ladi, ko'zlash. Kimga ko'zlash kerak? Kim yozib beradi? O'sha Rustam akam nima bo'lsa. Berar akam. Berar akam. Unga quvvatlantirib o'shada. Ha, buva, ho, ho. Yo'q, yo'q, yo'q. Birinchi marta shunaqa bo'ldingiz-da. Ketayam bo'ldim. Ha, endi anchadan beri yotibsiz. Keyin o'tib ketadi degan narsa, xo'p? Qo'rqmang bu narsadan. Chunki mana bu mushaklar sababida shu sababli shunaqa bo'ladi, kuch yo'qligingizdan. Hech ham o'ylamang bu joy, xo'p? O'tib ketadigan narsa bu. Asosiysi mana o'tirib oldingiz. Tushundingizmi? Oyog'ida ko'taryapsiz. Bitta birpas dam oling mayli. O'zi mamyoqlari yaxshi. Men tuxova aylanib, bu tuxova aylanib, mana shu yoqqa yotib oldim. Bir tushida chiqib ketyaptim. Yo'q. Tashay ustimga minaman. Nimani? Yuqori. Qo'lim qatlasin. O'zingiz anaqa tashlayman oyi. Mana buni olayim. Qaysini oling oyi? Buni pastga bekityapman, pastga mana. Bo'ldi. Bu yaxshi xonadan xonaga koridordan kirasiz, ruscha sifat emasda. Ha. Buvi menga ruxsatmi? Yo'q, to'xtang. Ha, nima deysiz? To'xtiray, o'tiring. Qo'limda bo'lib turgan bolam. Xo'p, sheydaman. Yaxshisiz. Hech ham o'ylamang. Mana shunaqa ko'nglanish bir ikki marta bo'lib, keyin qo'yib yuboradi. Xo'p? Yo'qolgan ham bo'laman. Mumkin, 100% emas, mumkin bo'lishi mumkin. Qo'rqib ketmang. Sabab mana mushaklaringiz baquvvat ishlagani sari Nima qilasiz? Ichaklaringiz yaxshi ishlab, mushaklaringiz yaxshi ishlaganligidan darak. Bu zo'r narsa. Xo'p, to'g'risini aytyapman. Ertaga aytmayapman sizga. Normal yaxshisiz, yuraklaringiz yaxshi tekshirdim. Men yana tekshirib qo'yaman. Mana olib keting. Pulslaringiz bir xil, zo'r. Men bitta qolib ketaman-da, Jamol. Hop. Yaxshisiz. Normal. Faqat aytganlarini qiling. Bo'ldimi? Ruxsat. Ha, to'xtang. Mana Telefon. Bundan olma. Mana ajratib qo'ygandi Dilola. Hozir Marat aka. Anti to'nog'icha bor. To'nog'icha. Nechta pul? Berib olib turdim. Ana o'shalarni paket ichida, konvert ichida pul bor. Hozir Marat aka. Men. Qachon ertadan keyin? To'nog'i chiqani.